4 may sanasida, do'stlar, xudo xohlasa, mana shoptolga ham yetdik. Shoptol sezonlarimiz boshlandi. Navi Patagoniya, do'stlar, bu qaranglar. Juda go'zal holatga yetildi. Mana ichiga, buni ichiga kirgan bo'ladi Patagoniyani. Do'stlar, ertakina mana xudo xohlasa buni ishonchli ko'chalarni Farg'onalik bog'bon kanalida bemalol sotib olasizlar. Shoptolni juda ko'p narxi bor. Xudo xohlasa kuzatib olsalaring, juda ko'p narxini xudo xohlasa video qilib gruppamga joylayman. Do'stlar, Patagoniya shoptolimizga mana xudo xohlasa yetdi, pishdi. Bugun 2026 yil 4 may holatida xudo xohlasa ertadan terima bo'ladi, do'stlar. Mana hosildorligiga qaranglar, bag'rini olib kelib ko'rsatib qo'yaman ichkarilarini. Mana do'stlar, rangiga qaranglar, rangni mana shu o'ta tiniq bo'ladi. Bu tomonni olib kelib ko'rsatib qo'yaman ularni ham. Mana do'stlar, xudo xohlasa shoptol sezonlarimiz ham boshlandi. Sog' bo'lasizlar, Farg'onalik bog'bon kuzatishda davom etamiz. Layklar bosamiz. Xudo xohlasa videoni tanishlarga ulashib qo'yamiz, do'stlar. Rangini qaranglar, rangini, блески sini yirqiroq bo'ladi Patagoniya shunaqa. Sog' bo'lasizlar.